Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli suxandon, hamxonanda Tolibjon Isroilov xonadonida bugun ta'ziya. Bu haqda suxandonimiz o'zining Instagram sahifasida shunday post qoldirdi. Azizlarim, dadajonim qiblagohim, hoji otam bandalikni bajo keltirdilar. Haqlariga duo qilib qolishingizni so'rayman. Biz ham kanalimiz nomidan suxandonimizning oila a'zolariga chuqur ta'ziya izhor etamiz. Alloh sabr bersin. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Alloh rahmat qilsin, joylari jannatdan bo'lsin.